Amaki, shuncha joydan keldik, men sharmanda etman bu yerda. Kirvoz dangal dangal gapiraman. Sen bana nima qilishni o'rgatma. Men buni ishlar qilib yurganda, sen nonim amma suv umbada yurgan pachak. Ketdik yo'ldan. Yan, sen challa qani? O'tdi yana shunda ham chaqiramiz. Kim buni oti? Qo'zvoy. Normal ot qurgandimi sen? Ayni mening sheti Qo'zvoy bo'ladi-da. Shunaqa ham Qo'zvoy degan ot bo'ladimi? Xudoni ismi ham Qo'zvoy. Ey, amaki, Qo'zvoy bir no tomoni bordi. Ha. Yoshligida bu eshakdan yiqilan. Bu qizil jillida, ha? Ha, shundoq desam bo'ladi, eshakdan yiqilan sal Sen topan odamman. miyasida ishi bor, normal Challa gaplar. challa ko'p gapirma. Qo'zvoy aka, O'z aka, allaqa bu jilli qizig'ori. Qo'z aka. Bo'yla odam tak ketdiki bu. O'z aka keling qani. Ehtiyot bo'ling O'z aka. Assalomu alaykum. O'z aka, shu desangiz, mana shu darri jiyan bilan o'zimizga bir qulchilikka kelamiz. Uy, ben Qo'zvoy akaga tushunmadik. Siz Qo'zvoy aka bizlar tushunmadingiz a? Bizlar bu darri jiyan bilan o'zimizga sovchilikka kelamiz. Ha! Sovchilik. Ha. Kelinglar, kelinglar. Ha. Yuring, yuring, o'zingizdan bo'lsin. Ehtiyot bo'ling. Qani qani yuringlar qani. Qani qani, xudolar karta chiqma qani. Jiyan karta chiqib turib. Ha, amaki, yoshingiz katta, o'zingiz chiqing. Jiyan man hozir patinkani chiqarsam bu yerda o'tirarda qo'yimda oyog'im sosib bir oydan beri. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Chiq, chiq. Qo'zvoy aka yaxshimisiz? Qo'chqoringiz yaxshimi? Uloq gechit akalar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Jiyan, ha bu kartagida kuchuk kuchuk bo'ladimi? Sosib yotibmasiz. Kel o'tiram. Ha, amaki, siz oyog'ingiz sosibdi. Nima o'tir? Qani o'zim Qo'zvoy aka bitta ayting. Hay kiraman tog'lar bag'ridan. Gumburlagan sado keladi. Endi Qo'z aka shu desangiz, sizda bir gul bor ekan. Bizda bir bulbulcha. Shunga bir uyingizga yaxshi niyatda sovchilikka kelandik. Nima deysiz? Menda hech qanaqa gul yo'q. Bir to'rtta gul ekan ekan jilli xotin, uni ham tovuqlar yeb ketdi. El bu kuni man jilli qizi bor. Topan odamga qarasami. El Amaki, zaybalam etdingiz, uraverib. Men sizga yerdan chiqarsam, ariqdanmi? Ha? Jilli qizi bor. Nima o'tir? Bil. Xo'sh, Qo'z aka, maqsad o'tsak. Qizimizni bir challasangiz, bir ko'rsak. Qanaqa narsa ekan bir. Jiyan muncha xiyoli qocham unga. Endi qizim o'yda yo'q. Kecha kalamxonaga to'rttasi olib ketandi. To'rtta erkak kelib ko'tarib olib ketdilar. Bilinmani yo'q hozir. Xohlasalar telefonda videosi bor qo'yib ko'rsataman. Ma'qul, ma'qul. Qani, ko'rsating qani. To'rtta erkak dedim uchun. Yo'q, unaqa qiz emas. Mana bu qizim. Ha. Ko'ring. Bor, sevishida gumonlarim bor, sevaman sevmaydi hech. El bu kuningdan. Shu qizmi shu? Ha? Qizmi shu? Xudo. Mana bu telefoningiz oldida chiqing. Sen tur. Sen bilan uyda gaplashamiz. Xudo, ayting. O'tir. Tur. El bu kuningdan men qarab turing. Tur. Tush oldim. To'xta. Qo'z aka, maxsus bormi? Nos yo'q lekin. Maxsus ekan. Mana. Sen aha, döneri ver. Sen yo'q bo'l, men olib keldim. Amaki, nimsha etsak ham shu qizni olaylik. Men baribir yaxshi ko'raman, uni olmasak bo'lmaydi. Amaki. O amaki. Eshityapsizmi? Shuncha gap kimga gapiryapman men? Anjiyam ko'p o'qiyman. Otasini ko'rdim, bir jilli. Qizini ko'rdim. Jilli bo'layotgan. Ana muncha u. Dinozavr-ku, qiz emaski. Yur oldima tush. Tush oldima. El, Nima san? el bu kuningdan. San jilli qizig'or. Tush. Ketdik.